Assalomu alaykum akalar, akalar kanaliga xush kelibsizlar. Bu videomizda biz 6 yadrli protsessorni o'yinlarga test qilamiz. Nimaga o'yinlarni test qilamiz deyapman? O'yinlarni ko'targan ekan, hammasini ko'taradi. Bu kompyuterni to'liq obzor qilamiz. Narxlarini ham aytib o'taman. Qancha bo'ldi, qanchaga tushdi? Videoni oxiridan topasizlar. Like bosinglar, obuna bo'linglar, biz bilan qoling. Assalomu alaykum do'stlar. Bu kanalimizda yangi bir video, birinchisi. Men 100% emas, 99% javob beraman gapimga. Bu video hammaga yoqadi degan umiddaman. Lekin avvalo men sizlarga shuni aytib qo'yay. Bu hech qanaqa reklama emas. Bu prosto o'zimni fikrimni sizlarga yetkazdim. Xo'p, bu komplektuv ishlariga kelsak, hammasi Xitoydan zakaz berilgan, AliExpress saytidan garantiya, ular javob beradi. Hamma jo'natadigan tovarlarini proverka qiladi. Dokstansiyalari bor o'zlarini. Ishonchim bemalol xijolat bo'lmasa zakaz berishlari mumkin. Faqat bitta lekin degan joy bor. Bu tovarlarni 20 kundan oshiq kutish kerak. Bu hamma komplektlar hamyon bor, ya'ni arzon joydan topilgan. Bu degani sifat xira emas, lekin Intel i5, i7 ni o'rini bosadi bemalol. Bizaga asosan o'yin uchun kerak-ku. Men gapimni cho'zmay maqsadga o'tib qo'yay. Agar sizlarga to'liq ma'lumot kerak bo'lsa, Google Formish yoki YouTube'da qidirishlaringiz mumkin. Materinskiy platamiz nomi qiyida. Bu brend nomi, lekin brend emas. Zato o'zini funksiyasini zo'r bajaradi. Materinskiy platamiz 2-kanalli va M2 razyon bor. Windows'da tezlikni xohlaganlar uchun. Va ko'rib turganingizdek 6 ta USB 2, bitta PCI Express 3.0, bitta zvukovaya karta bor. Va 3 ta SATA 2, bitta SATA 3. Bitta dополнительный PCI Express 1. Materinskiy plata без batareyka keladi. Shuning uchun bitta batareyka zapasda bo'lsin. Materinskiy platamiz 8 pinli radion. Xo'p, hozircha shu. Agar to'liq ma'lumot kerak bo'lsa, silkani video ostiga qoldiraman. Endi keyingi komplektga o'tsak. Lekin uzr, hammasi razbros ketyapti. Mana ko'ryapsizlar, hamma tovar dahshat o'ralgan. Zakaz berishimdan oldin sotuvchiga yozdim. Iltimos, dahshat qilib o'raverin desam, dahshat qilib jo'natib yuboribdi menga. Endi kuler, protsessor sovutgani. Bu kulerimiz ham arzon joydan topilgan, dehqonchasiga. Bu kulerimiz 80 sm, ventilyatori 1 minutda 2200 ta oborot va 2 ta misli trubka. Bu karokasining ichida komplektlar ham bor. 4 ta krepleniye, lekin menga vaqti kerak bo'ladi. Bitta переходной кольцо. Biz soketimizga to'g'ri kelmaydi. To есть bu ham polka. Keyingi komplektimiz termopasta GD900, takoy srednyi termopasta, lekin bizni protsessorimizga bemalol yetadi. Lekin qo'yil, ichida shpatel ham bor ekan. Keyingi komplektimiz protsessor. Akalar, tasavvur qilyapsizlarmi? 6 ta yadrli, 12 ta podtochni. Qo'yil akalar, protsessorimiz G5-2620 Intel Xeon'diki. Hali ko'ramiz, o'yinlarda necha FPS beradi. Bu protsessorimiz haqida to'liq ma'lumot kerak bo'lsa, videoning ostiga silkani tashlayman sizlar. Bemalol o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Ko'ryapsizlarmi akalar? Hamma narsa mashina o'ralgan. Keyingisi operativniy pamet. 2 ta 4 GB DDR3 1300 chastotali. Keyingi komplektimiz blok pitaniya. Bu kompyuterning eng asosiy qismidan biri Kogar STX700, to есть 700 wattli. Lekin buni AliExpressdan zakaz bermadim. Bitta tanishimda bor ekan, tanishimdan olib qo'ydim. Bitta pitaniya uchun kabel, endi blok pitaniyani razyomlarga kelsak. Bitta 8 pinli, bitta 24 pinli va videokartaga 2 ta 8 pinli. Endi akalar, vashi zo'r joyga keldik-da. Videokarta akalar, Asus RX 580 8 GB. Bu videokarta akalar yana 3-4 yilga bemalol yetadi. Endi bu videokartamizning xarakteristikasiga kelsak, hali aytib o'tganimdek 8 GB, 256 bit, yadrosi 1260 chastotali, xotirasi 2000 chastotada ishlaydi. Akalar, bu videokartamiz vaqtincha xolodniy, 6 ta trubkasi bor va ko'ryapsizlar, 3 ta kuler, dahshat sovutadi. Rasa nagruzka bo'lgan payt 70 dan oshmaydi. Video razyomga kelsak akalar, 2 ta DisplayPort, 2 ta HDMI, 1 ta DVI. Eng qiziq joyi akalar, bu videokartamizda LED podsvetkasi bor. Kompyuterga o'rnatganingizdan keyin har xil svet yonadi. Lekin akalar, bu videokartamizga dополнительный питание kerak bo'ladi, 8 pinli, lekin hammasi zo'r akalar. Keyingisi жёсткий диск akalar.
bu to'g'risida ko'p ma'lumot bermay qo'yaveray. Seagate 500 GB. Buni ham qo'ldan oldim. Endi akalar kompyuterni yig'ishni boshladi. Endi protsessorni materinskiy platiga qo'yishdan boshlasak, akalar mana ko'rib turibsizlar, protsessorda ključi bor. И материнская плата да, худо шунга ключ бор, битте. Шо ключ бир-бирга тушиш керек. Процессор да орнаткандан кийин акалар яхшылап текшерип олинглар, чунки сокетти чишини тоғрилаб олмайди, тайёрлиги кетса. Энди акалар термопаста билан тонк кислой билан шпаклёвка чиқамиз. Переходной кольцон орнатиб бўлганмиз акалар, кейинги навбат кулерга. Mabu kulerda klyonkasini olib tashlash kerak. Bo'lmasa protsessorga sovutgani bermaydi. Akala endi operativni pamet to'latamiz. Manim platam dukkanali bo'lganligi uchun отдельный slot bor. Основной slot. O'shanga tiqiladi. Sizlarda endi boshqacha bo'lishi mumkin. O'shani instruksiya bo'yicha o'qib qarab olinglar. Ma bu batareykamiz CR2032. Endi akalar shoshmasdan tez blok bitani olaveramiz. Akalar endi AliExpress to'g'risida gapiray turgan bo'lsam, ko'p tovarlar dostavkasiga pul to'lashingiz kerak. To'y bezplatni emas. Lekin shunaqa tovarlar topsa bo'ladi, dostavkasi arzon. Akalar 1-2 ta komplektlarda videoni ostiga qoldiraman ssilkasini. Dostavkasi arzon. Agar mobodo talab bo'lsa akalar zakaz qilamiz. Uni ham terib, mana shunaqa test video qilib chiqaramiz. O'yin-qo'yin hammasini test qilamiz. Akalar hali korpus yetib kelgani yo'q, o'shaning uchun hozir 5 korpus test qilamiz. Akalar bosdik gazini atyorka bilan.
Bundan ham ko'p. Samolyotta.